Tamaki çekish jamiki zararli odatlar ichida eng ko'p tarqalgan odatdir. Insonning zamonaviy hayot tarzida kashandalik ko'pgina surunkali kasalliklarni keltirib chiqaruvchi, ish qobiliyatini pasaytiruvchi, nogironlik va o'limning yosharib borayotganligiga sabab bo'luvchi xavfli omillarning asosiylaridan biri bo'lib bormoqda. Bugun Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bayonnomalariga asosan, jahonda bir yil davomida 5 milliondan ortiq kishi tamaki chekish bilan bog'liq bo'lgan kasalliklar tufayli hayotdan ko'z yumadi. Chekuvchining umri chekmaydiganlarga qaraganda kuniga bir dona sigaret chekkanda ham o'rtacha 5-8 yilga qisqarishini olimlar isbotlashgan. Sutkasiga 2 pachka sigaret chekuvchi kashandalarda umrining qisqarishi 10 yildan ziyodni tashkil etadi. Ayniqsa nafas olish, yurak qon tomir tizimlari va saraton kasalligining kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Bu kabi insoniyat sog'lig'iga xavf tug'diruvchi kasalliklarning kelib chiqishining oldini olish maqsadida Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tashabbusi bilan 1988 yildan e'tiboran 31 may butun jahon chekishga qarshi kurashish kuni sifatida dunyo miqyosida keng nishonlanib kelinadi. Har yili Amudaryo tumani tibbiyot birlashmasi huzuridagi aholining sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlash va jismoniy faolligini oshirish bo'limi tomonidan jamoat va davlat tashkilotlari bilan hamkorlikda Butunjahon chekishga qarshi kurashish kuni munosabati bilan aholi keng qatlamlar orasida targ'ibot tashviqot tadbirlari o'tkaziladi. Ana shunday tadbirlardan biri Qangli ovulida ham bo'lib o'tdi. Tadbirda aholi sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlash va jismoniy faolligini oshirish bo'limi mutaxassislari Matyoqub Yernazarov, Tamara Saidova, fiziatriya bo'limi mudiri Glora Abdullayeva, tuman tibbiyot birlashmasining OIV/OITS laboratoriyasi shifokori Xushro'y Ermatovalar chekishning zararli oqibatlari, bu zararli odatdan voz kechishning samarali usullari haqida zarur tushuncha va tavsiyalar berdilar. Tadbir davomida ayni paytda tumanimizda bo'lib turgan chegarasiz shifokorlar tashkiloti shifokori Pokiston Respublikasidan kelgan janob doktor Husayn hamda mazkur tashkilot xodimi Qangli ovuli aholisi bilan chekishni tashlashning inson sog'lig'i uchun foydalari, sog'lom turmush tarzi umummilliy dasturi, sil, OIV, OITS kasalliklari profilaktikasi to'g'risida ochiq va samimiy suhbat o'tkazib, ularni qiziqtirgan savollar yuzasidan keng tushuncha va tavsiyalar berdilar. Shuningdek, janob doktor Husayn chekishga qarshi kurashishning global maqsadi hozirgi va kelgusi avlodni tamakining nafaqat sog'liq uchun salbiy jihatlardan, balki ijtimoiy, ekologik va iqtisodiy talofatlarning vayronkor oqibatlaridan himoya qilishga qaratilgani, millionlab gektar yerda tamaki plantatsiyalarini yaratish uchun o'rmonzorlar kesilib, dunyo ekotizmiga zarar yetayotganligini ta'kidladi va barchani bu zararli odatga qarshi jipslashib kurashishga chaqirdi. Mana bugun 31 may butun jahon chekishga qarshi kurash kuni munosabati bilan shu tadbirlar o'tkazilmoqda. Mana bugun bizlarning tumanimizda ham shu tadbirlar o'tkazilmoqda. Bugun Amudaryo tumanidagi salomatlik markazi shifokorlari, silga qarshi kurash dispanseri shifokorlari va OITS markazi shifokorlari tomonidan kelib tadbir o'tkazildi. Qangli ofida hududda yashaydigan aholi bilan bu tadbir bizlarning Qangli oilaviy shifokorlik punktimizda juda yaxshi o'tkazildi. Salomatlik markazi tomonidan Matyoqub aka, Tamara opa, sil kasalliklari shifokori Glora opa hamda OITS markazi markazidan kelgan Xushro'y opalar tomonidan juda yaxshi tushuntirishlari olib borildi. Bugungi tadbir juda yaxshi o'tkazildi. Xalqimiz tomonidan juda yaxshi kutib olindi. Ko'p narsalar tushuntirildi xalqimizga. Mamlakatimizda bolalarni, shu barobarida nogironligi bo'lgan bolalarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy faolligini oshirish, ularning sog'lom tengdoshlaridan kam bo'lmagan sharoitlarda ta'lim-tarbiya olishlari, o'z iqtidorlarini namoyon etishlari uchun zarur shart-sharoitlar yaratishga qaratilgan chora-tadbirlar tufayli imkoniyati cheklangan yoshlar orasida 5 tashabbus olimpiadasi ishtirokchilari tobora oshib bormoqda. Ularni 5 muhim tashabbus doirasidagi tadbirlarga faol jalb qilish maqsadida Mening oilam gazetasi ijodiy jamoasi tomonidan ham keng qamrovli ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar amalga oshirilib kelmoqda.
Xususan 5 muhim tashabbus yoshlarga qanot grant loyihasi doirasida yoshlarning musiqa, rassomchilik, adabiyot, teatr va san'atning boshqa turlariga qiziqishlarini oshirishga, iste'dodlarini yuzaga chiqarishga qaratilgan tanlovlar, davra suhbatlari, yosh ijrochilarning konsert dasturlari ko'plab ijodga moyil yoshlarni kashf etish imkonini bermoqda. Xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan Amudaryo tumani markazidagi So'lim istirohat bog'ida tashkil etilgan yosh ijrochilarning konsert dasturi ham nogironligi bo'lgan yoshlar qalbida musiqa va san'atga mehr va ixlos uyg'otgani bilan muhim ahamiyat kasb etdi. Amudaryo tuman madaniyat va turizm bo'limi tasarrufidagi Choykol, Uyshun, Qanglı, Bo'ziyob, Qilichboy, Bobur nomli madaniyat markazlari huzurida tashkil etilgan turli musiqiy yo'nalishlardagi to'garaklar a'zolari 9-sonli va 21-sonli bolalar musiqa va san'at maktablarining yosh ijrochilari tomonidan kechqurungi soat 17:00 dan 21:00 gacha davom etgan Dilrabo konsert dasturi tomoshabin bolalar, nogironligi bo'lgan yoshlar va ularning ota-onalariga bayramona quvonch hadya etdi. Ayniqsa tuman madaniyat markazi va hududlardagi madaniyat markazlari qoshida tashkil etilgan xalq cholg'ulari, xonandalik va raqs to'garaklari, shuningdek 9 va 21-sonli bolalar musiqa va san'at maktablarining iqtidorli o'quvchilari tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar tadbir ishtirokchilariga zavq va shavq bag'ishladi. Yosh ijrochilardan Dinora Yusupova, Saidbek Bektemirov, Azizbek Nazirboyev, Kamronbek Nazirboyevlar talqinidagi ona vatan, tinchlik va do'stlikni tarannum etuvchi ashulalar san'atsevar yoshlarga olam-olam zavq va quvonch bag'ishladi. Shuningdek, tadbir ishtirokchilari iqtidorli yosh sozandalar tomonidan ijro etilgan o'zbek va qardosh xalqlar kuylarini tinglab bahra olishdi. 9-sonli va 21-sonli bolalar musiqa va san'at maktablarida ta'lim tarbiya olayotgan iqtidorli sozanda o'quvchi yoshlar ijrosidagi bir-biridan dilrabo kuylar. Umidli yosh xonandalar Ozodbek Ro'zimov, Ozodbek Bekmurodov, Doston Qulumbetov, Odilbek Qutimovlar ijro etgan ashulalar. Rubobchilar guruhi tomonidan maromiga yetkazib ijro qilingan ajoyib kuylar. Gitara cholg'usida Asadbek Qurbonboyev, Mirzabek Chorshamov, Xursand Safarboyevlar ijrosidagi qardosh xalqlar kuylari tadbir ishtirokchilari qalbiga xushnudlik bag'ishladi. Xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan nogironligi bo'lgan yoshlarning musiqa va san'atga qiziqishini oshirish maqsadida Amudaryo tuman madaniyat va istirohat bog'ida tashkil etilgan yosh iste'dod egalarining konsert dasturi har bir qalbda san'atning sehrli olamiga cheksiz mehr va ixlos uyg'otgani bilan muhim ahamiyat kasb etdi. Mahalla xayriya jamoat fondi Amudaryo tuman bo'linmasi tomonidan Obod mahallam nomli grant loyihasining ish rejasi bo'yicha o'rinlarda turli tadbirlar, uchrashuvlar, seminarlar o'tkazilib kelmoqda. Loyihaning asosiy maqsadi atrof muhitni muhofaza qilish va tabiiy resurslardan oqilona foydalanish. Fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari, nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolar bilan hamkorlikda hududlarni obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish atrof muhit muhofazasiga hissa qo'shishdan iborat. Shuningdek, mazkur loyiha asosida maktab o'quvchilari o'rtasida ekologiyaga oid mavzularda inshoolar tanlovlari o'tkazilib kelmoqda. Jumladan o'tgan yilning dekabr oyida Qipchoq hududidagi maktablar o'quvchilari o'rtasida yashil tabiatni asrash o'z qo'limizda. Shu yilning fevral oyida esa Qilichboy hududidagi maktablar o'quvchilari o'rtasida ko'chat ekish ezgu an'ana mavzusida inshoolar tanlovlari o'tkazildi. Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi tahririyati bilan hamkorlikda o'tkazilgan ushbu inshoolar tanlovlarida o'quvchilar ekologiya va jonli tabiat haqida chuqur bilimlarga ega ekanligini namoyish etdilar. Quvonarli joyi shundaki, maktab o'quvchilari ona tabiatga bo'lgan iliq munosabatlarni mo'yqalam orqali ham ifodalay oldilar. Mang'it shahri va shahar atrofidagi hududlarda joylashgan maktablar o'quvchilari o'rtasida o'tkazilgan tabiat va biz mavzusidagi rasmlar tanlovi so'zimizning isbotidir. Yaqinda biz so'z yuritayotgan Obod mahalla loyihasi asosida aholi, ayniqsa yoshlarni tabiatga ehtiyotkorona munosabatda bo'lish, tabiiy resurslarni tejashga da'vat qilish, ularning ekologiyaga oid bilimlarini oshirish maqsadida Jayxun ilhomlari nodavlat notijorat tashkiloti bilan birgalikda Xitoy ovuli hududida joylashgan maktablar o'quvchilari o'rtasida men ekkan nihol mavzusidan inshoolar tanlovi o'tkazildi.
Bu inşaallar tanlovda hududdagi 13 ta umumta'lim maktablardan o'quvchilar ishtirok etishdi. İnşaallar tanlovining g'oliblari va sovrindorlari badiiy kengash a'zolari tomonidan aniqlandi. Unga ko'ra 85-sonli maktabning 10-sinf o'quvchisi Sevinchoy Umrboyeva eng yaxshi tahliliy fikrlar uchun 1-o'ringa, 2-sonli maktabning 8-sinf o'quvchisi Gulhayo Parahatova insonparvarlik tuyg'ulari ulug'langan jo'shqin fikrlar uchun 2-o'ringa, 68-sonli maktabning 10-sinf o'quvchisi Mashhura Fayzullayeva eng yaxshi ezgulik targ'ibotchiligi uchun 3-o'ringa munosib deb topildilar. Shuningdek, 10-sonli maktabning 11-sinf o'quvchisi Shahnoza Shirinbetova, 9-sonli maktabning 10-sinf o'quvchisi Ziyoda Sobirova inshoollar tanlovidagi faol ishtirok uchun sovrindorlar qatoridan o'rin olishdi. G'olib va sovrindorlarga mahalla xayriya jamoat fondi Amudaryo tuman bo'linmasi tomonidan tayyorlangan qimmatbaho sovg'alar va faxriy yorliqlar tantanali ravishda topshirildi.